Assalomu alaykum hurmatli muxlislar. Agar siz 2021 yil talaba bo'lish niyatida bo'lsangiz yoki o'zingizni o'qishingizni Rossiyadan O'zbekistonga period o'tkazmoqchi bo'lsangiz yoki rus tilini mukammal darajada qisqa vaqtda gapirishni o'rganishni xohlasangiz, Moskva va Sankt-Peterburgdagi filiallarimizga murojaat qilishingiz mumkin. Ertalabki 10 dan kechki 10 gacha ishlaymiz. Har doim bepul konsultatsiya berishga tayyormiz. Ishlaringiz bo'lsin. Assalomu alaykum hurmatli kanalimiz muxlislari. Sizlar bilan Shohid Bashirov, Student Plus kanalidasiz. Bugun sizlar bilan Moskva Davlat texnika universitetining birinchi etapidamiz. Mana shu universitet haqida sizga qo'ldan kelgancha bugun ma'lumot berishga harakat qilamiz. Hozir karantin vaqti, shuning uchun studentlar sal kam. Shunga qaramasdan biz 3 ta shu yerda o'qiyotgan ikkitasi budjet asosida o'qiyapti. Shu studentlar bilan sizlar uchun intervyu olishga qaror qildik. Shuningdek, universitet haqida yana qo'shimcha ma'lumotlar berishga harakat qilaman. Misol uchun, universitet 1865-yil asos solingan universitetga. Universitet tarixiga 150 yil bo'lyapti. Juda ham bir nufuzli reytinglarda turibdi. Hozir ham o'sha reytinglarni sizlar ko'rsatishga harakat qilaman. QRS, Forbes jurnallarida bu yil 17-chi o'rinni olgan Rossiya universitetlari ichida. Texnikiy soha bo'yicha juda ham bir perspektivli universitet deb qaragan bo'lardim va mana shu universitetda bugungi kunda 2021 yilda 29 mingdan ortiq talabalar o'z bilimini oshirishyapti va o'shalarning ichida mingdan ortiq o'zbekistonlik hamyurtlarimiz o'qiyotganidan juda ham xursandman. Shuningdek, universitetning deyarli 40% talabalari chet el fuqarolar hisoblanadi. Ya'ni mana bu nafaqat O'zbekistondan kelib o'qiyapti, bu yerga to'g'ri Boltiq bo'yi davlatlardan Litva, Latviya, o'zimizni Qozog'iston, Tojikiston, Qirg'iziston, arab davlatlaridan ko'proq keladi, masalan, Iroq, Litva, Livan. Shu davlatlardan kelib, bugun shu yerda talaba olishyapti. Sizlar ham agar sharoitingiz bo'lsa, agar sizlarda mana bu texnik sohalarga qiziqish bo'ladigan bo'lsa, mana shu universitetga taklif qilib qolamiz. Bugun universitetdan bir nechta o'qituvchilar bilan ham gaplashdik. Shu yerda o'qitgan studentlardan ham ma'lumot oldik. Umuman olganda taassurotlar menda juda ijobiy. Yana nimalarni aytib o'tish mumkin? Universitet nomi Moskovskiy politex bo'lishiga qaramasdan, universitet ichida 30 dan ortiq sohalar bor. Misol uchun aytib o'taman, menejment, ekonomika, biotexnologiyalar, neft-gaz sohalari, neft-ximiya, jurnalistika, dizayn, izdatelskiy dela, axborot texnologiyalari, axborot xavfsizligi, mashinasozlik va yana elektrotexnika, elektroenergetika. Hozir endi ochib qarab o'qishim mumkin yana sohalarni ko'pligini. Umuman olganda deyarli sohlagan texnikiga oid yo'nalishlarni hammasini shu yerda topishingiz mumkin. Universitetda bir nechta laboratoriyalar iborat. Universitetning 10dan ortiq shaharlarda o'z filiallari bor, nafaqat Moskvada. Moskvaning o'zida 5 ta 6 ta metroda tochkalari bor. Ya'ni har bir misol uchun bitta metroda o'zining zdaniyasi bor va mana shu binosida faqat mashinalarni konstruksiya qilishni o'rgatsa, boshqa binosida qanday qilib elektrotexnika sohalaridagi bo'ladigan yangiliklarni o'rgatadi. Umuman olganda mana shu Rossiya hududida bo'ladigan bir yangi texnologik bir yangiliklar, proreflarning asosiy qismi mana shu universitetning hissasiga bog'liq. Mana shu Moskovskiy politex bugun mana shu Rossiyaning katta texnologiyalariga o'z bilim jihatidan va laboratoriyalar jihatidan katta hissasini qo'shyapti. Bilim berish darajasi juda yuqori. Agar bir kelajakda o'z o'rnini topadigan, yaxshi bilimlarga ega mutaxassis bo'lib yetishmoqchi bo'lsangiz, ishonchim komil, Moskovskiy politex sizga qo'ldan kelgancha bo'lgan bilimlarni beradi. Sizlar bilan hozir Moskovskiy politexnik universitetining mana shu yerda ishlaydigan xodimasi bilan oldinroq intervyuingizda ko'rishingizni maslahat bergan bo'lardim. Shu yerda bir necha yillardan beri ishlaydi va sizga hozir qisqacha ma'lumotlar berishga harakat qiladi. Dobriy den, siz. Здравствуйте. Многие наши соотечественники учатся здесь, в Московском политехе. Я с ними сейчас общался, вот некоторые студенты здесь были, несмотря на то, что сейчас карантин. И у них очень хорошее впечатление об университете, поэтому и многие хотят в этом году поступить на Московский политех. Поэтому немножко расскажите о университете, я с ними, пожалуйста. С удовольствием. Меня зовут Анастасия, я являюсь начальником отдела международных программ, параллельно я также старший преподаватель кафедры иностранные языки. Могу рассказать немножко о себе, потому что я закончила данный университет в 2015 году. На тот момент это был университет машиностроения. Следовательно, в дальнейшем в 2016 пришла сюда работать и карьерная лестница поднялась. На самом деле, сейчас я начальник отдела международных программ.
Следует отметить, что Московский политехнический университет, он этот бренд, да, создан в 2016 году, несмотря на то, что история университета, она датируется 1864 годом. В 2016 году 6 московских вузов объединились и создался такой бренд, как Московский политех, Московский политехнический университет. Что нам это дало? Нам это дало то, что мы являемся такой, можно сказать, образовательной машиной, которая предоставляет большой спектр, да, образовательных программ поступающим. В основном они инженерные, то есть технические, но также еще есть гуманитарные, экономические, безусловно. 6 университетов объединились, и нам это дало также еще большое количество лабораторий. Мы имеем 6 корпусов по Москве, 10 общежитий, и мы всегда готовы предоставить, да, нашим иностранным поступающим, безусловно, общежития, находятся они в Москве, это не в области. По образовательным программам на данный момент, на 2021 год, мы можем предоставить 70 образовательных программ. У нас обучается порядка 20 тысяч студентов из 64 стран мира. Из них 10% — это около 2000 иностранных абитуриентов, иностранных студентов, простите. И также следует отметить, что граждан Узбекистана самый большой процент. В последнее время ваше вот опережает остальных. Да, вы уже давно опережаете. Это хороший ответ, я думаю. Да, это правда. Üniversitenin istatistikleri yapmaz. Şimdi noadeti ana var. Mesela Moskovski Politekhta okuyduken abiturientler, studentler içinden. Ama mesela Moskovski Politekhta okuyduken opsiye kirgenden kiyim. Bana şu banner olduğu bir şu resimde çıkardıken ana var. Mesela benim bilediğim değerli 100'den artık studentlerle bilemem. Ama şöyle bir yardım vergemiz. Student olsa da Moskovski Politekhta. Hammasi mana shu yerda bittadan rasmga tushirib o'zlarining Instagramlariga, Telegramlariga, uydagilarga rasmga tushirib yuborishgan. Umid qilamanki, sizlar ham mana shu 1 yildan keyin xuddi mana shu joyda rasmga tushib, uydagilaringizga va yaxshi o'yinlaringizga yuborasizlar degan umiddaman. Bugun biz sizlar bilan Moskva Davlat Politexnik Universitetidamiz va bugun mana shu universitet haqida sizga bo'lgan yetarlicha ma'lumot berishga harakat qilamiz va shu yerda o'qiyotgan yurtdoshlarimiz bilan bugun sizlar bilan ushlar bilan suhbat o'tkazamiz va o'sha suhbat mavzuida sizlarni qiziqtirgan savollarga javob berishga harakat qilamiz. Birinchi hammalaringizni bugun o'qiyotganlaringizdan, talaba bo'lganlaringizdan tabriklayman. Shunday nufuzli universitetlarda o'qiyotganlaringizdan biz ham xursandmiz va bugun sizlarni ko'rayotgan muxlislarimiz ham ko'pchiligi bo'lajak studentlar, ko'pchiligi abituriyent va ularda ham sizlarga o'xshab bir universitetlarda o'qish niyatlari bor. Ko'pchiliklar o'zimizdan topshira olmaydi, kira olmaydi. Kirganlari ham bo'ladi, ularni ham tabriklaymiz. Va niyatda bo'lganlarda bir nechta savollar bugun bizga yetib kelgan, kanalimizga Telegramdan, WhatsAppdan murojaat qilganlar bor va o'sha savollarga bugun sizlarga bermoqchi edik. O'shalarga javob bersizlar juda ham xursand bo'lardik. Birinchi bittalab tanishtirsalaringiz o'zingizni kanalimiz muxlislariga. Ismingizdan? Assalomu alaykum. Shonsur Bahodir. Birinchi kurs Zavodchiy fakultet, transport fakulteti o'qiyman. Toshkent shahridan. Nechinchisiz? 1997-yil. 97. Kontrakt okuyorsun mu, bütçede mi? Kontrakta. Kontrakta. Tak, siz? Assalamu alaikum. Benim ismim Shahzod, Qurbonov Shahzod. Ben Uzbekistan Respublikasining Toshkent viloyati Olmaloq shahridanman. 2001 yılda tug'ilganman. Kontrakt okuyorsun mu, bütçede mi? Bütçede. Bütçede. Очень завышен вечерный? Вечерний. Вечерний, да. Yaxshi. O'zingizdan tanishtiring, kimlar bor? Ismim Shojaxon Bashirov, Jizzax viloyati Qalqaro tumanidanman. 2020 yil byudjet asosida student kanali yordami orqali kunduzga asosida o'qishga kirdim. Ya'ni ochinda. Ya'ni ochinda. Yaxshi. Hammalarga ham bir marta tabriklayman holda. Keyingi savollarga o'tamiz. Juda yaxshi. Demak, bizda tak Jizzax, Toshkent viloyati, siz qayerdan? Toshkentdan. Toshkentdan. O'qishdan taassurotlar haqida bir ikki og'iz gapirib o'tsalaringiz. Taassurotlar qanday bo'ldi? Taassurotlar juda ham yaxshi a'lo darajada, chunki ustozlar bir odam ajratish unaqa yo'q. Sen bu o'zbeksan, sen o'rissan, tojiksan, unaqa narsalar yo'q. Bilim bo'lib darsga borib hamma qatnashursangiz, hammasi yaxshi, a'lo darajada hammasini yopasiz. O'qituvchilarga bilim berish ham juda ham yaxshi. Biz ham mamnunmiz, hammasi yaxshi. Eng asosiy yoqqan taraflardan biri o'qituvchilarning muomalasi albatta.
bu çakırışıp getirmen de böyle geldim. Kursdaşlarım, okuşlarım. Bir de en yakışık kabul buluştu. Hatta okuş cereyanından da deyim şart edeyim. Bana fazla sizler bulan üçüncü yaşı kültürlü yaptınız. Bu çünkü kipiyen yeri geliyordu bu. Bu da haklısı. Eğer dokument topşasalarız, bana şu yurtta sizler dokumentlerinizi kabul kıladı. 2021 yılda. Bu da gelin efendim, bana şu yurt dokument topşasalarız. Hazır ben sizlere içkerden kursatmak istedim. Mahsus ki hazır video alırken vaktimizde karantin amaklı yaptı. Şu sebeple hazır içkerimiz yapıp. No, ümit kılamız sizler kirletken vaktlarda hemen karantinler olmadı. Ve sizler deyim olalım, üniversite haklıgın cahaya kırıp kuruşlarız mümkün olmadı. Hazır ben 4. etajı kurtarlamız, üniversitemiz. Bu korpus, aynı manuş korpusumuz 5 etajdan ibarat. Erim korpuslarımız 16 etajdan ibarat. Hazır bana bu yeterli. Sen rektörün özünün kabineti var olmasın. Hazır ben de rektörde bizi takımıyım. Katta olanlardı. Şu sebeple o gün var ki bana şu yılda. Yine kalan paralarını kursatsa bu arada. Bir yakta yanımda işte auditoriyalar var. Yani bir yakta bir işte kanallar var. Bir yakta bir yakta var. Bu mutlaman kalan derslerine bin metre etkenden kere bir metre kurgan yaksa dedi. Eşitkenden kere kalan derslerde özleriz, öz gözleriz bile kurasın. Bir mutlaman. Kıraşlı konumu Kazakistan, İstran İzinkan, самая распространенная. Ну, возможно, но по моей практике 16 года Узбекистан всегда первый, так что вперед наши. Да, Узбекистан, на втором месте у нас Таджикистан, далее Туркменистан. Ну, всего 64 страны, я думаю, тем самым понятно, что мы достаточно международные, дружелюбные, и у нас такая большая международная семья образовательная в Московском политехе. Что еще следует сказать, то что помимо образовательных программ основных, у нас есть также программа дополнительного профессионального образования. Безусловно, у нас 150 индустриальных партнеров, более 50 образовательных партнеров за рубежом. Тем самым мы предоставляем возможность поехать учиться еще и за границу. То есть, если вы поступаете к нам в Московский политех, вы можете также параллельно еще получить компетенцию, да, и опыт за границей. В основном это европейские страны, это Германия, да, это есть еще и также Италия и Азия, безусловно, это Китай, Вьетнам, Южная Корея, очень много вариантов стажировок. И вот как они учатся, вот эти иностранные студенты, да? Они многие же, вот, например, из стран СНГ или вот из дальних стран, которые сказали, которые не владеют просто русским языком, достаточно уровень. Да. Вот как им тут, не сложно ли? Ну нет, не сложно ли, абсолютно не сложно, потому что ребята, которые владеют русским языком, безусловно, они поступают, и они учатся на бюджете, кстати, у нас очень много бюджетных мест, кстати, в этом году очень много добавили бюджетных мест по всем направлениям, это правда, буквально 10 минут назад посмотрела всю информацию. Значит, ребята, у которых сложности, да, с русским языком, это абсолютно не проблема, потому что у нас есть подготовительное отделение. Следовательно, они приезжают к нам в Московский политех, вот обучаются русскому языку, и параллельно еще они обучаются не только русскому языку, и еще по своим предметам, которые они будут сдавать для того, чтобы поступить по своему основному направлению, да, это математика, физика и так далее, в зависимости. На подфаке у нас два профиля, это инженерный профиль и экономический профиль. Следовательно, ребята приезжают, вот они здесь обучаются, они здесь, ну, тоже привыкают к жизни, знакомятся, следовательно, им намного проще. И уже поступают на основные программы обучения. И вот иностранным гражданам тоже предоставляется, да, общежитие? Конечно, конечно, да, конечно, предоставляется. 10 общежитий. У нас на Ютубе тоже есть на официальной страничке ролики про общежитие. Вот Узбекистанда урнып көргенсизлер кирешке окушка. Ха, урнып көргөнбүз. Мен Ташкент Давлат техник университетине тапшырганмын бир мөртө. Ва кире алмаганмын. Кейин Москва политех университетине hujjat тапшырдым. Ва мен бу жерге hujjat асосунда вечерний окушка кабыл кылындым. Албатта Узбекистанда урнып көргөнбүз. Бал жетпеген себепле o'sha qabul qilinmaganman va sizni taklifingizga binoan mana shu universitetga topshirib va byudjet asosida o'qiyapman. Yaxshi, nima uchun endi aynan Moskovskiy politex tanlandi? Shuncha universitet bo'lganda aynan qaysi tomonlari sizlarga ko'proq yoqdi? Mana shu universitet. Endi Moskovskiy politex top mintalik kiradi. Vot, fakultetlar juda ham ko'p. Ekonomikadan shu
машиностроение, технический фандардан деп. Вот и чүнкү бутта ортоларыбыз бу Өзбекстандан ватандаштар көп болгон үчүн шотка тапшырышка. Demek ki onun tanış bilgiler var. Da, üniversitede. Özbekistanlıklar birlikte yığılışı durasılar mı? Da, elbette. Ben birbirine yardım ediyorum. Uçuraşıp. Çünkü köpçülükler misal için oylaş mümkün Özbekistan'dan. Şimdi uçup kesem, misal için. Kayırgadır üniversiteye çüşüp basam. Beganacaya çüşüpsem. Kimlerden alakada bulamam. Özümüzdikler bulardı misal. Yorgunu kursatadı kendigen. Savallar bulardı da. Şimdi kıyçılık bulmaydı mı? Elbette. Yoksa cilir adam Katta kurslardan tanışlar var mı? Bir-birizge müracaat kılıp, gaplaşıp, daha Rus ballarla müracaat gaplaşıp siz, ulan yordam berişadi, şu yolunu kursatıp, bir mal aldı. Yordam beri var mısın? Dastur kullanmasın. Ertan ballar kese, birinci kurs ballar yordam berişler mi? Elbette, orada yordam berişlerimiz. Korkuşmasa, bir mal keçteyiz mümkün. De YouTube'dan görüp, şu akeler var idi, şuna kışanıp geldik dese. Oldaki geçe yordam verseler, prosesler ötken narsadan onlar yangi başlanadı. Kimdendir yordamga muhtaç bo'ladi da boshlanishda birinchi kurslarga. Albatta yordam beramiz. Kerak bo'lsa yaxshi. Endi rus tili masalasiga kelsak, ko'pchilik o'zimizni yurtdoshlar rus tilini mukammal bilishmaydi. O'ylashadi, byudjetga kirish uchun Rossiyada rus tilini mukammal bilish kerak yoki juda ham yaxshi bilish kerak. Yoki rus maktab tugatgan bo'lish kerak deb o'ylashadi. O'zi sizlar o'qishga kiritganlaringda mana rus tilini qanchalar bilardilaring? Qanchalar bilishi kerak mana shu o'qishga kirmoqchi bo'lgan abituriyentlarimiz? Masalan, men kirganimda rus tilini vobshe bilmasdim. To'g'risini aytaman, vobshe bilmasdim. Kelgandan keyin kursdoshlarim o'zbeklar yo'q edi. Hammasi rus edi. O'shalar bilan uyalmasdan so'rardim nima kerak bo'lsa, gapirardim. Shunaqa o'rganib ketaman. O'rganib ketasiz va bemalol qo'rqmasdan rus tilini bilmasdan kelishinglar ham mumkin. Qancha vaqt ketdi bu normal o'zini bemalol qisqib gapiradigan darajaga kechgan necha oylar ketdi? 3-4 oyda bemalol o'rganib ketsa bo'ladi. U odamning o'ziga bog'liq. Agar rostdan ham qiziqib, faqat ruscha narsalarni ko'rib, ruscha videolar, ruscha kinolar, atrofiga rus o'rtoqlarini yig'ib, faqat ruslar bilan gaplashib yursa, juda ham o'rganish tez bo'ladi. Hozir rus tilidan qiyinchilik yo'qmi? Hozir qiyinchilik yo'q, xudoga shukr, hammasi yaxshi. Va men O'zbekistonga yiqilganimdan so'ng Rossiyaga kelgan vaqtim deyarli rus tilini bilmadim, rostini aytsam. Student kanal orqali masofa uzoq edi, Moskvada yashamasdim. Onlayn darslar orqali o'rganganman, rostini aytsam juda ham yaxshi, hammaga maslahat beraman, agar kimdir bilmasa. Agar yaxshi tayyorgarlik ko'rsangiz, o'rtacha 2-3 oyda bemalol o'rgansa bo'ladi. O'qish uchun esa o'rtacha 40% rus tilini bilsa bemalol o'qish mumkin. Qiynalmasdan albatta. Так, keyingi savolimiz mana bu hujjatlar topshirish va imtihonlar haqida. Qanaqangi hujjatlar kerak bo'ldi sizlarga? Hujjat to'g'rilashga qiynalmadilaringmi? Imtihonlar qanday bo'ldi? Qanchalar bolalar tayyorgarlik ko'rish kerak mana shu imtihonlardan o'tib, mana shu o'qishga kirish uchun? May aytsam, qanaqa hujjatlar kerakligini, endi siz pasportingiz kerak bo'ladi, period pasporti va diplomingiz. Yoki maktabdan tugatgan bo'lsangiz, shu attestat beriladi, shuni period qilib, yig'ib yo'q, o'zingiz topshirasiz, yo'q, sizga murojaat qilib, sizga student plusga yordam qilib topshirsangiz bo'ladi. Keyin asosan ko'plar ma'lumot yo'q, diplom nostrifikatsiya haqida, albatta tasdiqlatish kerak. Men masalan student kanali orqali hamma dokumentlarni to'g'irlaganman. Albatta yugur-yugurlar bor. Yaxshi, shu kanal yordam berdi. Unchalik qiynalmadim dokumentlar borasida. Dokument masalasida agar qiynalayotgan bo'lsangiz, hech o'ylanmasangiz bo'ladi. Agar diplom pasportingiz bo'lsa, qolgan hamma hujjatlaringiz tayyorlab berishimiz mumkin. Maqsad mana bu studentlarga dokumentlarni qilishda yordam berganmiz va deyarli qiyinchiliklar yo'q. Muhimi attestat yoki diplomingiz pasport bo'lsa bo'ldi. Qolgan hamma dokumentlarni shu yerda qilsa bo'ladi. Vot ayrim savollar bor edi. Byudjet o'qish uchun RVP vidna jitelstva yoki pasport kerak deyiladi. Kimdadir bormi RVP vidna jitelstva? Yo'q. Faqat O'zbekiston pasporti bo'ldi, boshqa narsa. Так, сессиялар қандай ёпилаяпти? Бюджетда ўқитганлар билан кейин контрактда ўқитганларга қандай ёпилаяпти? Бир-биридан фарқи борми сессия ўқишда? Ўқитувчилардан томонидан. Энди ҳеч кимдан эшитмадим, что сен бюджетсан, кўпроқ ўқишинг керак, кўпроқ савол берилади. Йўқ, даже курсдошларимиз, даже ўқитувчиларгача ҳам билмайди, бюджет асосида ўқияпсизми, йўқми? Ҳаммадан бир хил талаб қилинади. Фарқ йўқ десам бўлади. Сизларда ҳам Да, қўшим гапларга қўшиламан. Шу фарқи йўқ. Агар билим ҳаракат қилсангиз, билимингиз бўлса, бюджетдан контракт фарқ бўлмайди.
bir xil talablar. Sen kontraktda sen byudjetni o'qituvchini ajratish bilmaydi ham. Daje xabar ham bilmaydi ham. So'ramaydi ham. O'qituvchi o'quvchi barsin. Byudjetni o'qiydi yo kontraktni o'qiydi o'qituvchini xabari yo'q. Yaxshi dedim, chetda qiyin bo'lmayaptimi? Sessiya yopishlar qanday bo'lyapti? Qarzlar bo'lmayaptimi? O'ziga yarasha, o'ziga yarasha. O'ziga yarasha qiyinchiliklar bor, no harakat qilishda berishadi. Hech kim oson o'qishi deyilmaydi, chunki bir xil o'ylashadiki, to'g'ri, birinchi kursga kirdingiz, уже bo'ldi, o'qish tugadi, da kirdim, nima deydi? Bemalol his qiladi o'zini. Bu birinchi qadam bu endi. Keyin davom ettirish kerak. Davom ettirganda shu qiyinchilik bo'ladi. Endi shu qiyinchilik yengib madde tugatishga harakat qilamiz. Qaysi fanlar qiynayapti endi? Qaysi fanlar endi og'irlik qildi sizlarga? Men informatsion texnologiyada o'qiganim uchun informatika ham bo'lmay meni qiyin bo'lganda. Sizlarda qaysi fan bo'ldi? Menda endi sol texnikiy deb olsak, men texnikiy fakultet o'qiyman. Texnikiy bu spetsialniy napravleniyalar bor, predmetlar. Sapramat, там техническая механика. Bir xil paytda matematika bir qiyinchilik bo'lib qoladi. Ну, fizika matematika da shu asosida. Rus tilini o'zidan qanday bo'lyapti? Qiynamasmi? Rus tilini qiyin demaymanki, agar harakat qilsangiz har doim rezultat bo'ladi har doim. Rus tili degan fan bormi sizlarda? Birinchi kursda bo'ladi. Ko'proq sizlardan so'raymak, o'rgatadim rus darsini. O'rgatishadi rus tilini. Qiyinchiliklar bor, undan ham qilsa bo'ladi, buncha. Tanishlardan O'zbekistonga period qilganlar bo'ldimi? Universitetda o'qib, shu Moskva politexnikadan katta kurslardan, milliy universitetlardan birga kirgan bolalardan. Da, katta kurslardan bir necha kishilar O'zbekistonga period qilib ketdi tanishlarim. Sizlar tanishmishlar bo'ldimi? Endi men tanishim borki, даже Moskvadan period qilsangiz bo'ladi. Moskva bir bitta universitetdan boshqa universitetga shu направлениеda period qilsangiz bo'ladi. И O'zbekistondan da tanishlar bor. Period qilib bemalol qilsangiz bo'ladi. Kerakli hujjatlar yig'ib topshirsangiz bo'ladi. Endi qanday maslahatlar berasizlar bu yil o'qishga kirmoqchi bo'lgan yurtdoshlarimizga? Endi maslahat hozir agar o'qishga kiraman desanglar, bu yil hozirdan harakat qilishni boshlash kerak. Yo'llarni qidirib, tam darsligiga tayyorlanib, o'sha asosan fizika, matematika, rus tili topshiriladi. O'shanga tayyorlanib, 6 oy qoldi-ku. 6 oyda bemalol уже topshirishga anaqa. Texnikiy universitet bo'layotganlarga maslahat berarman aynan politexda, потому что birinchidan yordam beramiz albatta. Конечно. Ikkinchidan texnikiy fanlar juda yaxshi o'rgatiladi politexda. Shunda men anodan qaragandim, boyagi universitetda fakultetlar ro'yxatlari nafaqat universitet Moskovskiy государственный политехнический университет bo'lsa qaramasdan, ichida 30 dan ortiq soha fakultetlar bor. Masalan, axborot texnologiyalari, menejment, upravleniye personalom, ekonomika, neftoximiya, neftogaz sohalari. Ну, agar men sizga keyin ro'yxatni chiqarmoq, universitet oxirida qanday fakultetlar borligini ko'rishingiz mumkin. Mashinasozlik, mashina strojniga oid ham ximiya obrabotkalar, даже biotexnologiyalar 30dan ortiq fakultetlarni ko'rishingiz mumkin. Nafaqat politexnika, chet даже meditsinaga yaqinroq bo'lgan biotexnologiya sohasini ko'rdim. Qiziqtiradigan, deyarli xohlagan fakultetingizni topsangiz bo'ladi universitetda. Вот, yana nimalarni qo'shgan bo'lardilar sizning muxlislarga? Nimalarni esdan chiqardik? Masalaga omad tilab qolishga omad tilaymiz. Qo'rqmasdan harakat qilsak bo'ladi. Qo'rqmasdan harakat qilish. Men hech o'ylamagandim, что bir yil avval mana shu yerga byudjet asosida o'qishga kiraman deb. Albatta harakat qilish kerak, shu bo'lsa. Universitetdan chiqdik. Juda yaxshi taassurotlar bilan chiqdim. Hozir hamma narsani to'g'ri sizlarga kadrlarda ko'rsata olmadik, boshqa odamlar bilan, boshqa o'qituvchilar bilan, boshqa auditoriyalarga ham kirdik. Karantin bo'lgani uchun ayrim sabablarga ko'ra videoga ola olmadik, lekin taassurotlarim juda ham yaxshi. Hamma studentlar xursand gaplashgan, o'zimiz vatandoshlarimiz shu yerda o'qishyapti, boshqa nostranniy grajdanlar bilan gaplashdim. Umuman olganda juda ham maslahat berib qolgan bo'lardim. Bizlarni kuzatib boring sizlar. Hamma universitetlar haqida ma'lumotlarni bizni kanalimizdan topishingiz mumkin. Hammaga student bo'lish baxtini tilab qolgan holda student biz kanalidan salom.
Hayır. Hayır.